Hammaga assalomu alaykum akalar. Andijon mashina bozoridan hafta kuniga 5-iyul yakshanba Cherry 7 Pro xudo xolasa salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Evakorlar tashalgan ekan, salon holatlari juda go'zal. Yangi yumshoq balonlarda ekan. Cherry 7 Pro eng full ekan. Orqalarini ochib ko'rsatamiz. Zapaskalari turibdi ekan. Propan gazlari joyida ekan. Tak. U bossa o'zi yopiladi. Bekarga inomarka emas. Bu mashinamiz yonboshdan ko'rinishi. Tak. Aka mashina yil nechi edi? 2025. 13 ming yurgan. Cherry 7 Pro eng fulli. Gaz propan gazlari bor, yumshoq balonlar, parollar qo'yilgan. Xudo xolasa hamma yo'g'i tayyor minishga. Narxi qancha aka? 22,5 kam bor deyapmiz. Realni oladiganlar siz yengillatib beramiz o'rzimiz. 22 ming dollardan tushib berasizlar. Realni oladigan odamlar. Faqat narxmi yoki nasiya savdo ham bormi? Barterlar bormi yoki yo'qmi? Barter bor aka. Barter bor. Devo mashinalariga ham? Liboy mashinaga barter. Liboy mashinaga barter bor. Nasiya savdochi? Beramiz 2 oyga xolos. 2-3 oygacha nasiya savdo bor. Kraskalari mashinadan top-toza. Mashinaning xarajatlari yo'q, xudo xolasa. Yangi mashina. Yangi mashina. Allaqachon nomer ayting aka. 94 910 0006. Akalar bemalol telefon qilib, so'rab surishtirib olaverasizlar. Hech kim aytganiga sotmaydi. Akalar Andijon mashina bozoridan Cherry 6 Pro xudo xolasa salon holatlarini qator ko'rsatib o'tamiz. Evakorlar tashalgan. Koja salonlarda salon holatdan hidlari ketmagan. Yumshoq balonlarda diskalar qo'yilgan. 6 Pro mana orqasidan propan gazlari bor ekan. Zapaskalari ham joyida turibdi ekan. Orqadagi narsalarga ahamiyat berasizlar. Bu mashinamiz yonboshdan ko'rinishi. Aka mashina ma'lumotlari qanaqa? 2023-24 ming yurgan toza kraska. 2023 24 ming yurgan. Kraskalari top-toza. 6 Pro. 6 Pro. 6 Pro'da nechi pozitsiyasi bu? Ikkinchi pozitsiyasiga, full emas-da. Fullda luklari bo'ladi. Ikkinchi pozitsiya, diskasi qora bo'ladi. Propan gazlari bor ekan, 65 tali, adashmasam. Mashina narxi qanchaga? 13,200 dan ozgina o'tgan. 13,200 dan ozgina o'tib berasizlar. Faqat naqdmi yoki nasiya savdomi? Nasiya savdo ham qilamiz puliga qarab. Qanchagacha? 8-9 ming bo'lsa. 8-9 ming bo'lsa, bir 5-6 oygacha-mi yo 2-3 oygacha qo'yib berasizlar. 5-6 oygacha 8-9 ming puli borlar kelib ko'rsatib, telefon qilib olsa bo'laveradi ekan. Barter ham bor. Devo mashinalariga barter ham bor, Aloqa uchun nomer ayting. 97 473 0730. Akalar bemalol Cherry istagan tanishlarga tashab ko'rasizlar. Akalar xudo xolasa Andijon mashina bozoridan Cherry 7 Pro salon holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Evakorlar tashalgan chexollarda, koja chexollaridan полностью full. Tonirovkalari bor ekan. Yumshoq balonlar yangi taqib qo'yilgan ekan. Aka tonirovka ruxsatlari bormi? Tonirovka ruxsatlari bor. Zapaskalar chiqarib qo'yibdi. Propan bormi? Propan gazlari bor. 4 ta balon Yonboshda. 4 ta balon yangi. Tonirovka ruxsati qancha aka? 4-5 oy bor. 4-5 oy bor. Bu 7 Pro'da eng full aka, adashmasam. Yil nechi? 2023 2023 yurgani? 95 ming. 95 ming yurgan. Yaxshi balonni yangi. 4 ta yangi balon qo'yilgan. Propan gazlar, tonirovka, kraskasi top-toza. Narxi qancha aka? Narxini aka 17,300 deyapsiz, kami bor. 17,300 dan kami bor. Faqat naqdmi yoki nasiya savdo ham bormi? Nasiya savdoga kelishamiz endi. Qanchagacha? 3 oygacha. 3 oygacha nasiya savdo bor. Barter bor. Barter bor. Devo mashinalari, liboy mashinalariga barter bor, Allaqachon nomer ayting aka. 90 144 50 02. Akalar bemalol Cherry so'raganlar akalar bemalol telefon qilaverasizlar. Buni orqasini ham ezib qo'ysanglar o'zlari yopiladi.
Trek pulga Cherry. Inomarka. Maza qilib yumshoqqina minishadi. Ochilishlari ham shu bitta ezib qo'ysangiz, o'zi ochilaveradi. Ha. Akalar, kimga kerak bo'lsa bemalol telefon qilib so'rab surishtirib olaverasizlar.